San вообще ko'p siqilarsan. Ha, man ko'p siqilaman. Ozod, Ha, siqilganingda qaysi qo'shiqni eshitasan? Siqilganimdami? Станция образом, но понимает компаса. Chiqqanmi o'zi ashula? Man siqilganimdami? Shohruh Ergashev. Qaysi ashulasi? Ona degan. Onamning sochidan O'rtog'imga tegib ketgan. Hamid, o'zi O'zi siqilib o'tiribdi. Mayli, meni sevmasang ham roziman, mayli. Siqilganingizda qanaqa qo'shiq eshitasiz o'zingiz? Dadajon. Inglizcha qo'shiqlar ko'proq eshitaman. Lekin позитивный siqilaman. Siqilganingda har doim qaysi ashulani eshitasan? Mening yangi muhabbatim deydi-ku. Xush kelibsan ko'nglimga, mening yangi muhabbatim. Нормально.